Assalomu alaykum Iskandar aka. Va alaykum assalom. Hozir kunda O'zbek YouTube'da sizning kanalingiz o'z o'rnini topdi. Ko'pchilik yomonlasa ham, so'ksa ham kommentariyalar kirib, baribir sizni ko'rishadi nimagadir. Nima uchun deb o'ylaysiz vaqti? Chunki menga o'xshagan odamlar juda ham ko'p. Men sekin-sekin ushalarni yig'ib bir to'liq armiya qilyapman. Bu yangi stil. Hamma vaqt odamlar yangilikka intilgan, boshqacha, noyob, qaysidir tomonda jinnicha. Shu sababdan deb o'ylayman, yumorimga qiziqadi ko'plab odamlar. Menimcha shunda. Odamlar so'kinma, so'kinma degani bilan shu narsani o'zlari ko'rib, qabul qilishadi normalni. Bu hamma vaqt biz buni yana shu intilishga e'tibor beradigan bo'lsak, nimani zapret qilsa, odamlar o'shanga intiladi. Yoshligimizdan ham qizlar bilan gaplashma deydi, baribir bormaydi, qilasiz gaplashamiz. Shunday, bu priroda, instinkt. Uyingizda Подарочный музей бор. Бізді бір таныштырып отырсаңыз. Подарочный музей бұл Алихан маңа подарка қылғанды. Мұрашкам яқы ұлқа қоным. Бұл бірінші вообще коллекциям бошланышы. Бұл Ұлхомжан Пардаевтан каналыдан берілген Санкт-Петербург шахрыда. Бұл Жасурбек, тоже ұлқа қоным. Buni Suhrob aka o'zlarining rasmi Suhrob aka berganlar. Buni Mejdarodna premiya tam premiya oldingiz. Da, premiya olgandik, da. O'sha yerda berilgan edi. No, boshqa podarkalar ham ko'p, juda ham qimmatbaho podarkalar bor. Keyin vot nedavno menga shu ko'z-ko'z qilib mullachalar nimasini menga buni bir xonimiz podarka qilgandi. Keyin undan keyin podarkalar ko'p. Kisaki mana men menga kimdir podarka qilgandi. Ragatka. Hayterlar. Hayterlar otishga. Yoshlik eslab to'y etadi. Хороший прикольный да. Bu podarkalar ko'p, alay qiladi. Misol uchun uyga borganda uyda qolib ketadi ba'zilari, ba'zilari boshqa joyda qolib ketdi ham. Вот, hozircha, кстати, главное, вот та катта ayiq yotganida. Ayiq bo'ri turibdi mana. Да, bo'ri, keyin ayiq balkonda. Ayiq balkonda, да, там qish severni ayiq, buni uch katta rasmlarni tashlab yuboraman sizga. Buni menga Buxorolik Jamshid aka podarka qilgandilar. Moskvada lekanlar. Bu haqida video ham qilib o'tgandim. Telefon qilib uchrashaylik shunday deb olay qilib menga bu kat 3 metrli ayiq podarka qilgandi juda ham aliga chiroyli qimmatbaho noyob veshlardan biri. Bu podarkamiz oxirida. Bu oxirida. Bizdan sizga podarka bo'ladi. Ko'ramiz. Xo'p, bu prinsipi shuni bo'ldi. Ikki hafta sportga borib dori chalib tushgandim. Shu bilan tamom. Xo'p, premiya oldingiz. Kim sizga bu premiyani topshirdi? Ivan nima uchun? O'zlarini saytida qo'ydi. Ismlari esimda yo'q hozir. Opamiz u yerda o'zbekistonlik blogerlardan qo'yib, tanlov i golosovani, ya'ni ovoz berish bo'yicha shu yerdan birinchiroq ekanmiz, menga telefon qilib taklif qilishdi. Ну, окей, хорошо. Я думал, что это, давай дейді, башқача нәрсе болады, ойлағандым. Мен ойладым, ну, это закрытое место. Даже көрген болсаңыз, там курткаларда, спортсменлерде, ручка кигенде барғандым. А просто айтам, что там вообще абсолютно мероприятие, там Россия шоу-бизнесіден, Юлдузлар, там Никита Джугурда, и Россия халық артисті біректі инсонлы кегенді, от есімді ел, я шоколадный заяц деп айткен, ұшықчы, да, куплап күшілі кеген әкен, очень приятно болды, и незапно болды. Наргиза или Гүлнора опамы да, үші организациясын ташкел қыған еші, от есі чо, есі звезда падды. Да, звезда падды, үші өтті тәдбір бұған әкен, тәдбір болды, үші то, как будто, бам, құрсам болдым.
YouTube bu yoshlar uchun i savremen, ya'ni har bir kishi o'z mahoratini ko'rsatish uchun именно shu vaqt yetib keldi. Konsa-konsov hozir 21-asr Elon Musk raketalar uchiryapti. To есть televideniyalarning o'rnini bosib, har bir kishini o'zini kanal ochib, o'zini mahoratlarini ko'rsatishga именно настоящий, вот haqiqiy so'z erkinligi, so'z fikr erkinligi internetda boshqa joyda yo'q. Только internetda aytolasiz. Maktabda turib, dars vaqtida, domla siz yibansiz, xato aytyapsiz deya olmaysiz. Kommentariyada aytolasiz. Yoki video qilib yukla olasiz. Sizda cheksiz internet, bu cheksizlik. Koinot 2015 bilan yoki 2016 bilan hozirgi yilni hisoblasak, ota yer bilan osmoncha. Da, YouTube degan narsani odamlar ko'rmasdi oldin, bilmasdi. Oldin 1000 ta prosmotr bo'lsa, wow deb 10,000 ta bo'lsa, men просто hech kim bilan gaplashmadim. Yo'qoldi, yo'qoldi. Zizdan, yo'qoldi. Zizda bo'lib ketardi. U etapdan первопроходецлар o'tdi, вот O'zbom, Oybek Rayimberdiyev, Shuhrat Musayev, Nasim Xolov da, по-моему, тоже keyin qo'shildi. Islombek Murodov, keyin yana kimlarni bilardim? Fitit. Texnolam. Texnolam. I Ayubxon bor edi, Arslon Yo'lbars TV. Вот o'shalar meni fikrim bo'yicha, вот первопроходецлар o'shalar o'tib, ana shu insonlar ham o'zi yuqorida chestit qilgan, balki men bilmagan insonlar ham bor, o'shalar o'zini hissasini qo'shdi. Da. Internet rivojlanishiga, odamlarni internet bilan ishi bog'lanishiga. Oldin reklama to'liq Moskva, Qozog'iston kirdi, chiqdi edi, tamom. Hozir esa odamlar boshqa reklamalarni qilyapti. Men bugungi kishi Komil Vlogs kanalida ko'rdim qandaydir tabletkalarni. Ну, потихонечку kirib kelyapti. Balki sezilmas. Zabudushim как бы internet. Shu sababdan buni oldindan bilganim uchun shu narsaga qo'l urdim. Aha, necha yildan beri YouTube'dasiz hozir? Так, 2018 boshi edi, по-моему. 3 yil, 4 yil bo'lyapti уже. 3 yil, 4 yil bo'lyapti. YouTube kanalni yurg'izishga sizga qandaydir reklamalar, byudjet kerak bo'ldimi вообще? Да, men boshlanishida men deta 1.5 yilmi, 2 yilmi pul olmaganman YouTube'dan. Reklama berishga menga odamlar qo'rqardi. İskandar bilan shunaqa so'kinadi. Endi qiladi deb. Birinchilardan bo'lib Ikrom aka Moskvaga kirdi, chiqdi. U odam bilan hozirgacha yaxshi atnashinada biz. Boshida da menga приятно bo'lgan. Qilgan turdim uchun, meni hobbim uchun, YouTube meni uchun hobby какой-то степени. Men qilgan ishim uchun pul bergan. Приятно. Men o'zim boshqa ishlarim ham bor, hozirgi kungacha. 1.5 yil, 2 yil daxot olmaganman. Ну, hozir men bu narsani sezyapman. Вот yaqinda ko'rdingiz, kamera oldik, boshqa bu narsa kerak. Reklama очень-очень важна. И ko'pchiliklar aytadi, там Avalon, там ещё ещё birikta sistemalar reklama qilsa, men obunachilarimga ham aytib o'taman, что hamma vaqt meni ham gapimayli, boshqaga ham ishonmanglar. Вот sog'lom fikr qilinglar deyman. Men obunachilarimga tushuntirib o'taman, reklama meni kanalni rivojlantirish uchun kerak bu deb. Siz qo'shimcha daxol. Chunki YouTube o'zidan prosmotrlardan hech qanday ishlab bo'lmaydi praktikasi. Juda ham kam, juda ham. Juda ham kam. Hozirgi mana chiqayotganlar ko'pchilik kanalni ochadi. Qanday qilib yurg'izishni bilmaydi. O'zidan o'zi o'yladiki, shu kanalni ochsa o'zi yurib ketadi o'zidan. Bitta ikkita video qo'yib, telefondan. Niyat, hozir endi, вот hozir mana 2021 yil YouTube'ga neprofessional tarzda kirish qiyin. Juda-juda qiyin. Siz liba qandaydir tug'ma talantingiz bo'lish kerak. Liba вот художник like. Liba полный вложить qilishingiz kerak. Это минимальное вложение hozirgi YouTube'ga. Вот минимум 300 000 рубльдан бошлана. Камада. Это минимум, что сиз вот там такой 300 000 пул вкладывать qildingiz, плюс сизда талант, ijod, kelajakda qandaydir planlaringiz bo'lsa, yurib ketsa bo'ldi. Bo'lmasa просто 300 000 ga oxladingiz. Bu etsit qilgan odam hamma 93% o'zini musulmonman deydi. O'zini osgan odam, o'zini joniga qasd qilgan odamga ot pa shariat va religiyoz tomonidan janoza o'qilmaydi. Ну, bizni odamlar voy do topish kerak. Kim o'zi? Jamiyat uchun nima qildi?
İçib kız üçün, qaysı biri şalavo üçün iki de befarosatlar, biri dalbayob, ikincisi dalbayob. Kanalga tushib o'libdi ekan. G'avvoslarni chaqirdi. Daje o'sha g'avvoslarni olaydigan oyligiga uni o'ligi arzimaydi. Hamma narsani narxi bor. Bitta odam yillar jarayonida oxirigacha qancha pul olib keladi, qancha pul oladi, hammasi hisob-kitob qilinib bo'lgan. Ikkita pizdukka g'avvoslar boshqalar kelib, televideniya, youtuberlar boshqalar hali qilib, vis xalq perechivat qilyapti. Nu nima uchun hozirgi vaqtgacha gaz yo'q? 21 asrda svet 860 yilda paydo bo'lgan Madison tomonidan. Svet gaz suv toshib ketdi deb yashinish bechora bo'lib yurishga o'sha jamiyat qayta stepini arziydi. Iloyiq shu narsaga, chunki bu narsaga o'zi sababchi. Har bir inson Farg'ona kanalida nechta kriminal o'liklar bor, qasddan o'ldirilgan o'liklar bor. Yo, onu qidirmas ekan, qayta pizdukni qidirib yurar ekan. Jamiyat e'tibor beringlar bu narsaga. Keyin savol bermanglar, nima uchun bizda bilan 21 asrda ham svet ili gaz yo'q deb. Ili daje elementarniy internet. Потому что мыслить qilish o'rganish kerak. Topilmadi, balki baliqlar yeb o'rgandir, xoy vazn. Topsa ham biz o'sha yerda o'lganmi, xudo biladi. Topsa ham bilad Karimov o'ligini oldiga ko'mish kerak. Eng bilad popularni o'lig bo'ldi 20. Blogerlar hammasi shunga tashadi, tashadi. Kontent yo'qligida. Tursami, tursavirus davrida yana bir voqea bo'ldi. Rossiyada ishlaydigan muhojirlar ketib, granitsani oldiga borib, janjallar boshlandi. Har xil naqa voqealar bo'ldi. Endi qarangda, ular ketgandan keyin mayli ketishdi ham deylu. Yana endi qaytib kelishyapti-da. Qaytib kelib, aeroportga mana masalan har xil dokumentlar bilan kirish juda ham haligi avjiga chiqdi. Noqonuniy dokumentlar. Kirishda aeroportda ularni to'xtatib turib, qaytaramiz desa, unga ham janjal qilish boshlashdi. I pravitelstvo tipa bizga yordam bermayapti. Sharmanda qilish-da, vot qarang. Sharmanda qilish. Birorta millatga shunday bo'lmadi. Bir davlatga shunday bo'lmadi. Gransiyada qolib ketish bu jinnilik. Mayli, men tushunaman, Rossiyada ham o'charchilik, pul yo'qlik ili bo'lsa-ku, bu yerda ishlab pul topish vероятности bo'lishi chem uyda. Bo'lishi. Gransiyaga borib yotib olib, mana tug'anman, mana deb tug'aydigan jarayonlarigacha ko'rsatdi. Amonovichlar keldi. Ey, yo'q, bir bor aytaman. Jamiyat 70-30 ga bo'linsa, большинствосы он очень неграмотные, очень бессаводлы. И mana shu biletlar masalasida Moskvadan uchib ketishdi, bilasizmi? Qancha-qancha odamlar posolstvodagilar, qancha-qancha odamlar soqqa ishladi. Билет бесплатный болган дейсиң. Билет бесплатный болса ham очередке yozdirish. Очередке yozdirish. Очередте өзләре пайда кылып, очередте алдында очередте үчүш белән соқка кылып, яна бер бар тема, һеч ким эмас. Вот мен булганымда ham, мен ham соқка кылардым. Безлаха жизнь плоха. Раз шундай, мен шуның өчен әйтәм, мен, конечно, нима дийди, канча лохларны алдасам шунча яхшы, но мен яна бер бар тема, күйүнгәнемдән әйтәм. Вот лично мен үчүн, вот мени касбымда, мени ишимде, мени кылыдыган творчествомда канча лох, далбайоп, тупой, дебил адамлар болса, шунча яхшы. Шунинг үчүн мен улар үчүн алга образча кылбайм. Ой, тамаша, эми пултан шайна деп айтмайм. Проблема деген ярдам темасын кылмайм. Чүнки мен хохламайм, күйүнөмөн, миллатым үчүн күйүнөмөн. Да, мына не только миллат, мына жамият үчүн. Millat deydigan bo'lsa, Avstraliyada ham o'zbeklar bor, tamam. Avstraliyada ilon chaqdimi, chayon chaqdimi deb o'tiralmaymi? Jamiyatga, menga bo'lgan yaqin bo'lgan jamiyatga achinganimdan shu narsalarni aytaman. Ko'pchiligi tushunmaydi, iflos so'kirib, shaltaqlarga qarangda, biz konkretni firma bilan, konkretni chislo odamlar bilan ishlaymiz. Shundayligi ko'chadan olib ketaymi deyishmas, nagla aytaman. Определённый фирма билан, определённый кишиларни, определённый жойдан, определённый ўфлош. Ҳозир киришяптимми ҳали ҳам Белоруссияга? Ҳозир ҳам киришяпти, Украинадан кирияпти. Украина апасини боллар айтиб қўяй, кириб ётманглар, данглатиб ўтади. Чунки Россия билан Украина военный положенияда, ушлар бер ташлаши мумкин. Или минни полада портлаб, ояқчаларинг кесилса, кейин YouTube'да юрасизлар, ёрдам беринглар деб. Так что ўйлаб иш қилинглар. Ketganlar, ketganlar biladi. Deb Greysada, xuddi Greysada kelib olinglar endi. Kiramiz endi, bu yerda bo'lmadi, naqoy deb.
Siz o'zingiz dinga qanday qaraysiz? Men o'chin savremenni qarayman dinga. Namoz o'qiganmisiz yo o'qiysizmi? O'qiganman. Hozir o'chin retki bo'lib turadi. Yasin surasini aytib berdim azizlar. Juda ham sloja sura. Men savremenni qarayman i dinda Xudo bilan meni o'rtamga ni mullani, ni yosh kattani, ni boshqa hech kimni qo'shmayman. Alloh Alloh yagona. Yagona i vsyo odam. Kim nimadir dedi, qandaydir dedi, kim aytdi, qaysidir hadisda aytdi, zaif hadismi, safi hadismi. Shuning uchun men dinga to'g'ridan-to'g'ri bespasrednik. Bespasrednik Allohga qiladigan nima deydi? İltijom qayqoda istibini, qayqoda duoyim, rahmatim to'g'ridan-to'g'ri muloqotda. I balchinstvo odamlarga ham shuni tavsiya qilaman, chunki o'rtasidagi pastredinglar bo'lmaganda Suriyaga qancha-qancha odamlar ketmasdi. I birinchi ochiritda kimmidir so'zidan eshitib emas, kimdir mana shunday, mana shunday dedi desa ishonib qolmanglar. O'qinglar. Pirovodini o'qinglar. Arabchani vobshe o'rganmanglar, jilachilni. Arabchani emas, pirovodini o'qinglar. Это не значит, sizlar o'zbekchalab nola qilsangiz xudo eshitmay, yo tam chuta o'zbekcha gapiryapti, tushunmayman menda. Da, o'rganinglar. Men misol uchun religiyozni kitoblardan Bibliya, Qur'on, Yevreylarnikini tam o'qib, Novoy Zavet, Stariy Zavet. Sizni shu yerda katta bo'lganingiz baribir qiziqib. Qiziqishimdan. Nima uchun? Men hamma vaqt xayolimda nima, почему, nimaga degan narsa bor. Hatto din buni qoralaydi, shubha bo'lmasin, shubha bo'lmasin deydi. Shubha bu shirk keltiradi, tam tudasida deydi. No. Bakire ne meri maşun değil mi? Hemen narsadan. Şun, nimaga durga uxşab gitse, alaga bizlerde mallı karnı deyem dedi, dağ payda olsun. Allah, tam çakalağda tam dağ, iyi Allah. Qaysidir chaqaloqda Alloh degan hamma yig'ilib kelgan, devorlarda Alloh degan so'z chiqaragan, gurr gurr yig'ilib kelaveradi. Dinni unday qilib izdivatsiya qilib tashlash kerak emas-da. Ata shirk keltirilish bo'ladi. Tappi qilib yuraveradi, ko'mirchani qo'shib, yaxshi yonish uchun. O'g'ri, o'ylaganda qaray, tappiga ko'mir qo'shsa, yaxshi chiqadi. Elon Musk bilan kosmosda hali yangi davlat quraman deyapti Marsda. Bizlar endi bular ko'mirga ko'mir bilan tappini qo'shish o'ylab chiqardik. Vau, geniy. Zahto bobolarimiz yulduz sanaganda. O'sha bobolarimiz biz haqimizda o'ylamagan ham bilmagan. İ bizga biz uchun undan qilmagan. Va o'lsam 2000 yildan keyin hatto Iskandar degan bloger nabirami bir nabiram chiqib turib gapirsin deb emas. O'sha poxuyu bo'lgan ularga biz. Biz haqimizni o'ylamagan bu. Prosta kayfiga qilgan. Bundan kelganimiz yo'q. Biz olib ketgan keldik, balarkan. Sizlarni kelgan anti jurnalistlik kursatdi, nima bor chiqar naq. Yaxshi ham stol olib o'tsanglar naq deb. Qimadiz yo. Buni xudojnik Bigmurod live kanalida Instagramda kirib ko'rishlaringiz mumkin. Qoldiramiz Instagram opisaniyada bo'ladi. Ruchnaya robota, qo'lda qilingan hammasi, o'sha intervyu jarayonidan boshidan oxirigacha olingan surat. Xo'p, oddiy qog'ozda, oddiy qalamda chizilgan bo'lsa ham, no bu bu narsani plan qilib, niyat qilganmiz. Shuning uchun bu rezinkaga endi qog'oz emas, pullanali qilasiz. Biz ochin akkuratni o'ralgan, ochin akkuratni. Bekmurodbek, kattakon rahmat. Biz o'qimagan xudojnik. Это вот интервьюimiz jarayonida olingan. Buni ramkasini qilib beramiz biz. Класс, просто супер. Bu endi studiyada olingani. Ruchnaya robota все-таки он старался. Biz nima deydi? Jamoamiz nomidan, podpischiklar nomidan sizga mana shu nima deydi? От чистой души сізге тілегім. Рахмат, кәттекон. Үміт қыламызки, что... Шетіге өзіңізді дастқатыңызды қойып қоясыз, ам кейін? Обязательно, обязательно қойып қоямыз.
Aytib yuraman, plaster ham intervyu olganman. Hazir. Buni hozir keyin ali qilib hisob beramiz, ramkalarga qo'yib. Hop. Rahmat o'g'am. Kattakon sizga rahmat, shu ijodingizda mana shunday nima deydi? Professional tarzda bo'lgan, buni o'sha odamlar ko'rib bo'lib, buni sezadi. O'tirib olalik. Kim nima aliga va eho yo'q. Nu balki bu yerda endi eho bo'lishi mumkin. Professional ijodingiz uchun, vaqt ajratgan vaqtingiz uchun sizga ham kattakon rahmat. Obunachilaringizga ko'rinmas shlyapachani yechib olamiz. Sizlarga kelganingiz uchun juda ham kattakon rahmat. Rahmat. Avvalambor reklama uchun shunchalik davriyat qilib. Sizga vot YouTube bor, TikTok bor, auditoriya bor i nima deydi? Mana shu momentdan vaspolizatsiya qilib o'rnimizni xot i YouTube'da bo'lsa ham, xot i azgina bo'lsa ham qoldiraylik degan maslahatni beraman, chunki oldinlari nima uchun veliki odamlar kam bo'lgan? Chunki internet bo'lmagan. Hozir veliki odamlar ko'p bo'lsin, internet bor. Hamma-hamalaringga men tilab qolamanki, shu veliki, buyuk insonlar bo'linglar. Hatto bir qisqa vaqtga bo'lsa ham, даже bir oyga bo'lsa ham, 10 kunga bo'lsa ham, просто так как серый массадай o'lib yo'q bo'lib ketmanglar. O'rin qoldiringlar. Sizga ham omad tilayman, ishlaringizga rivoj, yangi yo'nalishlarda yangi pozitiv videolar bilan quvnoq qilishingizni xohlab qolamiz. Bizni obunachilar ham obязательно o'tinglar, podpisatsiya bo'linglar, video jarayonida ko'rgan bo'lsangiz, xudojlik live bizga rasmga chizib ana qilib beryapti. Это talant ishi. Точно такой же sizda bor talant, bunda ham bor, bu o'qimasdan turib chizib alay qiladigan bola shu bo'ladi. Hamma vaqt mana shuning yonimizda talantli insonlar bo'lsa, окружение. Да, окружение. И ushandagina biz совместно bir-birimizga yordam bo'lib, ko'mak bo'lib, motivatsiya bo'lib, nima deydi? Yuqori cho'qqilarga erishamiz. Sizga ham kattakon rahmat, men xursand bo'ldim, shu auditoriyangizga tanishtirishmoqchi bo'lganingiz uchun qanchalik odamlar yomon dedim ishga qaramasdan men juda ham xursand bo'ldim. Aziz obunachilar, Bekzodbekka obunachilari, men aytgan gaplardan xafa bo'lmang, bu meni atiga bir kishi Iskandar Makedonskiyni fikri edi. Siz ham o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Obязательно o'qiyman do'stlar.